Babak. Bugun ertalabdan open case bo'lyapti. Nimaga? Chunki hammadan birinchi bo'lib Firavunni otishimiz kerak. Iloji boricha olishimiz kerak. Плюс eng arzon UCga o'zimiz olishimiz kerak bo'ladi. Qanday desanglar, hozir 3800 tashlab qo'ydim akkauntga. Qani, birinchi bo'lib hozir bunaqa bonus kelgan. Bonus ham ammo zo'r bo'ldi. Shu bonusga ham kelib, bonus kelishiga уже Firavun ham keldi. Ikkalasini bittada vaqti keltirdi. Hop. Hozir mana bonuslar bilan почти bizda bonuslar bermayapti. Nimadir покупка olib, PUBG boshqatdan chiqib ko'ramiz tezda. Bunisini nima qilganman, tezlashtirganman. Ertalab soat 5, 5:30 bo'lyapti. Montaj bilan уже soat 6 ga yaqin tez YouTube'ga qo'yiladi. Hammadan birinchi bo'lib biz Firavunni ochgan bo'lamiz. Qani, 3 5600 bor hozir bizda. Yangi X kostyum bilan Firavun keldi. Buni o'chirib qo'yamiz. Qani, bismillah. Open case boshladik. Bunaqa open case o'z biz akkauntimiz ham omadli, o'zimiz qo'limiz ham omadli. Hamma biladi, ko'rganlar biladi. Hop, mana birinchi o'ntaligimiz. Xo'p. Bu akkauntimni bilsanglar, oddiyroq akkaunt. Ikkita keladigan berdi, yaxshi. Qanday omma zo'r qilib qo'yibdi. Firavun kelib 3 kostyumni qaytaribdi. 5600 ga tushadimi, tushmaydimi bilmayman, lekin omadini sinab ko'ramiz. O'zim endi bilsanglar 1200 ga shu tushirgan bo'laman. Shu kiyimini ya'ni. Voy, Firavun tushdi o'g'lim. Voy. O qarang, necha yuzi? 2700 yuziga, 2800 yuziga uzog'i. 3000 yuziga ham bo'lmadi hatto tushirgan. 3000 yuziga ham Firavun tushirgan. Voy, блин. Брат imizni chaqiramiz, chaqirib to'ydiruvdi. Bu qaranglar. Ебать, Firavunni qaranglar. Tezda buni bekitib qo'yamiz, tezda bekitib qo'yamiz. Birov ko'rib qolmasin, birov ko'rib qolmasin. Tezda open case'ga qaytamiz. Voy, jarlar yomon tushdi. 2100 yuzmi? 3000 yuziga ham olmadi. 2800 yuziga tushdi hozir. Bilaman, Firavun X kostyum ham zo'r ekan. Qaranglar. Ozgina qolyapti уже. Ikkinchi leveldan qilib qo'yishimiz kerak shuni. Ikkinchi leveldan qilib qo'yishimiz kerak. Нихуя себе, yomon tushdimi? Ketdi, mana shundan ham o'ntalatamiz. UMP'da anaqasini bir глушитель ini berdi UMP'da. Bu yerda UMP ham bor eng qizig'i. Yo'q. Ya, so'nggi ham tushib qoldi. Ебать. Bu qarang, full olyapti уже, full olyapti. Bu qarang, arzimagan yuziga, arzimagan yuziga. Open case, kimga kimdir open case qildirmoqchi bo'lsa, menga yozsin, o'zim open case qilib beraman. Bulldropdan ham qilib beraman, tashqaridan ham qilib beraman, oddiy pul solib o'tadigan bo'lsa. Telegramga yozinglar, birinchi bo'lib Telegramga obuna bo'linglar, Telegramga yozinglar. Videoga like bosib, umuman esdan chiqmasin. Bombasini ham berdi, motvasini ham beryapti. Emotsiyasini ham berdim hozir. Firavun emotsiyasini ham berdi hozir. Ta, ikkita o'ntalik qoldi. Yoy, блин, emotsiyalar qarang, emotsiyalar yomg'iri. O'zimda bordi bu bir kelganini olganni. Voy, бля, tushib qo'yganini qaranglar. Mingtadan jonimga qolding qizig'i. Бля, mana shu 2 3 dona kerak edi, menga ikkita ekan bu yerda. Ikkitaga yetarkan. Ha, bo'ldi, ikkitani olib qo'yamiz. Ertaga yana open case qilsak yana. Ertaga open case qilsak buni qilamiz. Ozgina qolyapti. Уже olgan bonus ham ozgina qoldi. Hozir UC tugab qoldi. Bonus deyman, garantini X kostyumni ham olamiz, xudo xohlasa. Ko'rgan bo'lsanglar, hammadan birinchi, весь O'zbekistonda birinchi bo'lib biz Fir'avnni oldik. Плюс eng arzon UC'ga oldik. Bunaqasi hali bo'lmagan. Videoga like bosish esdan chiqmasa, ertaga davomlari bo'ladi buni. Akkauntiga o'tib, популярный tashlab qo'ysanglar ham, men xursand bo'laman. Плюс qaytarishga harakat qilaman. Sumkasi bilan Fir'avn уже full qilamiz. Erta bitta yana kuchaytiramiz bu Fir'avnni. Like bosish esdan chiqmasin. Kommentariyada har doim bitta 60 UC bor. Hammaga omad. Open case injig'i.